O'simliklar karantini va himoyasi agentligining Toshkent viloyati boshqarmasi tomonidan mamlakatimizda gulchilikni rivojlantirish masalalariga bag'ishlangan ilmiy amaliy agentligi bugün günde bana gül ve gül yetiştiriciler uyuşması gül yetiştirişke kızıkken tadbirkorlar bilen bana Respublika Mükayası'da Toshkent viloyatida oku amali seminer otkızılattı. Bugün günde aynen gül ve gül mahsulotları, ekşi materyaller buna kirip geledigen kasallik ve zarar kunandaları boyunca buna karantin kurugudan otkızılıp uzumuzda mavcut kasallik va zarar kunandani tashqi davlatga chiqib ketmasligini oldini olish hamda tashqi davlatlarda bor shu kasallik va zarar kunandalarni o'zimizni davlatga kiritmaslik bo'yicha chora-tadbirlar amalga oshiriladi. Qayd etilgandek, anjumanda xorijiy davlatlardan kirib kelishi mumkin bo'lgan zarar kunanda hasharotlarga qarshi kurashish boshqa sohalar kabi gulchilikda ham asosiy masala bo'ldi. Shu bilan birga respublikamizda gulchilik sohasini rivojlantirish qatori ko'chatchilik bilan shug'ullanishga qiziqqan tadbirkorlarni bu yo'nalishga keng jalb qilish hamda ularning bilim va ko'nikmalarini oshirish maqsadida malakali mutaxassislarni jalb qilish kerakligi qayd etildi. Farg'ona viloyati Quva tumanidan keldik. Bizda 360 xil gülning navi var. Bugünkü kunda hozir bizi tadbirkorlarimiz Polşa, Germaniyaga mashhur güllerde eksport qilinyapti. Atirgül sohasida mana shtampovoy gül deyiladi, metrovoy deydi. Oldin shularni biz import qilib olganlardi. Hozir aksincha shularni o'zimizda yetishtirib, o'zimiz hozir eksport qilyapmiz, o'zimiz sotyapmiz. O'zbekiston va Turkiya o'rtasida barcha sohalarda hamkorlik aloqalari yo'lga qo'yilgan. Shulardan biri gulchilik sohasidir. O'zbekiston bu yo'nalishda sezilarli darajada yuqorilab bormoqda. Fikrimcha, gulchilikni yanada rivojlanishini ta'minlash uchun sarmoya kiritish kerak. Shu bilan birga ta'lim tizimidagi soha mutaxassislarini malakasini oshirish ham yo'lga qo'yilsa yaxshi samara beradi. Bu borada o'quv seminarlar tashkil etilsa, O'zbekiston ham Turkiya va Gollandiya davlatlari kabi gul yetishtirish borasida yaxshi natijalarga erishishi mumkin. Anjuman yakunda xorijiy davlatlardan eksport bob gul navlarini parvarishlash uchun olib kelingan gullarni mahalliylashtirish va parvarishlangan gullarni eksport qilish ishlarini tashkil etish bo'yicha yaqindan amaliy yordam ko'rsatish belgilab olindi. Iroda Valijonova, Rahmatilla Qudratov, Yoshlar.